Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Men bugun sizlarga amerikalik mashhur yozuvchi Jek Londonning hayotga muhabbat hikoyasi haqida ma'lumot bermoqchiman. Jek London mashhur amerikalik yozuvchi, jurnalist va sarguzasht romanlar muallifi. U 1876-yil yanvarda San-Fransisko shahrida dunyoga kelgan. Jek London kambag'al oilada ulg'aygan, yoshligidan turli og'ir ishlarda ishlagan, konserva zavodida mehnat qilgan, dengizchi bo'lgan, baliqchilar patrulida xizmat qilgan va hatto bir muddat Estrade kontrabandachilari orasida ham yurgan. U ko'p vaqtini kutubxonalarda o'qish bilan o'tkazib, asosan o'zini o'zi tarbiyalagan. 1890-yillarda London Amerika Qo'shma Shtatlari bo'ylab darbatar hayot kechirgan. Yuk poyezdlarda sayohat qilgan va hatto daydilik uchun qamoqqa ham tushgan. Keyinchalik u Alyaskadagi mashhur Klondayk oltin izlash harakatida qatnashgan. Aynan shu tajribalar uning ko'plab asarlariga ilhom manbai bo'lgan. Moliyaviy qiyinchiliklardan qutulish uchun kitob yozishni boshlagan. Dastlab hikoyalari jurnallarda chop etilgan, keyinchalik esa katta muvaffaqiyatlarga erishgan. 17 yil davomida qariyb 50 ta kitob yozgan va o'z davrining eng ko'p haq oladigan amerikalik yozuvchilaridan biriga aylangan. 1916-yilda 22-noyabrda Kaliforniyadagi ranchosida vafot etgan. Hayotga muhabbat Jek Londonning eng mashhur hikoyalaridan biridir. Hikoyada oltin izlab shimoliy o'lkalarda yurgan ikki yo'lovchi haqida so'z boradi. Ular og'ir safar davomida oziq-ovqatsiz va holdan toygan ahvolga tushib qoladilar. Asosiy qahramonning oyog'i shikastlanadi. Uning hamrohi Bill esa uni tashlab ketadi. Yolg'iz qolgan qahramon ochlik, sovuq, kasallik va yovvoyi tabiat xavflariga qarshi kurashadi. U bir necha kun davomida o'lim bilan yuzma-yuz keladi. Lekin yashash istagini yo'qotmaydi. Hatto juda kuchsizlangan paytida ham hayot uchun kurashni davom ettiradi. Hikoyaning eng hayajonli qismida qahramon holdan toygan bo'ri bilan to'qnash keladi. Ikkalasi ham o'lim yoqasida bo'lsa-da, qahramon yashab qolish uchun oxirgi kuchini ishga soladi. Oxir-oqibat uni kemadagi odamlar qutqarib qoladilar. Asarning g'oyasi insonning yashashga bo'lgan kuchli intilishi, iroda va matonatning ahamiyati, tabiatning